Bugün Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lafasida. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisida deputatlar jami 2 ta qonun loyihasini ko'rib chiqishdi. Kun tartibiga ko'ra, dastlab xalq vakillari O'zbekiston Respublikasining bojxona kodeksiga bojxona tartib taomillarini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqishdi. Mazkur hujjat bilan tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratilishi nazarda tutilgan. Qonun loyihasi Jahon savdo tashkilotining standartlari, talablaridan kelib chiqib, bojxona kodeksiga ayrim yangi moddalar va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutadi. Xususan, tovarning bojxona qiymatini aniqlashni xalqaro standartlarga muvofiqlashtirish, shuningdek, ekspertiza yakunlanganiga qadar tovarni olib chiqish masalasi va bundan tashqari intellektual mulk egalarining huquqlarini himoyasini kafolatlashga qaratilgan bo'lib, mazkur qonun loyihasining qabul qilinishi O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga a'zolik jarayonlarini tezlashtirishga xizmat qiladi. Bundan tashqari qonun loyihasi bilan tadbirkorlarga tovarlarni O'zbekistonga olib kelgunga qadar ular bo'yicha bojxona to'lovlari va ishlab chiqarilgan mamlakatini aniqlash yuzasidan oldindan ma'lumot olishning huquqiy asosi mustahkamlanmoqda. Qizg'in bahs-munozaralardan so'ng qonun loyihasi deputatlar tomonidan qabul qilindi. Shuningdek, majlisda O'zbekiston Respublikasi milliy qonunchiligining Jahon savdo tashkiloti bitimlariga uyg'unlashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi ham muhokama qilindi. Mazkur qonun loyihasi bilan intellektual mulk, reklama va davlat boji bilan bog'liq bo'lgan qonunchilikni Jahon savdo tashkilotining tegishli bitimlariga muvofiqlashtirish nazarda tutilmoqda. Qonun loyihasini modda-modda ko'rib chiqish chog'ida deputatlar tomonidan bir qator savollar o'rtaga tashlandi. Jumladan, loyihaning nomi qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Uzoq tortishuvlardan so'ng uning nomi deputatlar tomonidan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga O'zbekiston Respublikasi milliy qonunchiligining Jahon savdo tashkiloti bitimlariga muvofiqlashtirishni ko'zda tutuvchi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi deb nomlash taklif etildi. Qonun loyihasining dolzarbligidan kelib chiqib, mas'ul qo'mita uni yanada takomillashtiradigan bo'ldi.